Barcha barchaga assalomu alaykum qadrli do'stlar, obunachilar. Bugun xudo xolasi videolarimizni chiroyli qilib yana boshladik. Hozir kech bo'lyapti, kech bo'lsa ham video SMK qilyapti do'stlar. Albatta kanalga chiroyli qilib like bosib, kommentariyda izohlarni qoldirib, qo'llab turamiz. Do'stlar, mana kontinent mahsulotlaridan tom yopish. Hozir sizlarga narxlarni aytib o'tamiz, qanchaga tushishlarini. Mana ustaklarimiz ishlashyapti do'stlar. Manzilimiz Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida do'stlar. Katta yo'lni yoqasida turibmiz. Toshkent Buxoro yo'li, ya'ni M37 yo'lidamiz do'stlar. Mana bu tomonimizda Kattaqo'rg'on tuman darvozasi bor, shunga yaqin joydamiz. Taxta baza bor ekan do'stlar. Mana bu tomonda Optim Market magazinimiz va ajoyib tarzda materiallarimiz mana sotilayotgan ekan do'stlar. Shuni yonidan SMK bo'lyapti do'stlar. Mana akalarimizni hozir qo'l mehnatlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum akalar va ukalar. Mana manaqa angorlar bo'lsa xizmatdamiz. Aka, bu 30 metrga 11 metrga. Firmalar 40 dan qo'yilgan aka. Konteyner material. Avval yil bunisini qilgandik, nariga angordi. Skalatda bu. Endi bunisini qilyapmiz bu yil. Broshkatdan shu mahallani qilib ketyapmiz, Samarqanddamiz. Bu firmalarimiz kvadrati, bir kvadrati 200 mingdan hisoblaymiz bularni. Bularga kichik ko'proq ketadi material. Endi buni arkalarga ozroq ketadi. Arzonroq bo'ladi bular. 150 dan 180 ga to'g'ri. Holatiga qarab. Buningcha ozroq material ketadi. Bularga ko'proq material ketadi. Shu endi xudo xolasa qalinligi konteyner temirni stenasi 2 kg. 2 kg bo'ladi aka. Xudo xolasa baquvvat, birlamchi mahsulot, qayta ishlanmagan. Tashlanmagan buni ichiga, paqir mahalla solinmagan buni ichiga. Jicha xuniy o'yani bilan zato baquvvat. Ishimizga xudo xolasa javob beramiz. Chiroyli qilib beryapmiz mana. Mana shuni qilganimizga 4 yil bo'lgan. Bunisi nari angordi. Endi bunisini qildiryapti aka chaqirib. Xudo xolasa mana skalatni zo'ri bo'lyapti mana. Meni bu joyimizning razmeri 30 metrga 11 metr. Narxi 45 million qo'g'irg'asi. Qo'g'irg'asini o'zi tunkasini xazina berdi, qatir versa ichida bo'ladi. Shunaqa hisobladik. 45 million tushyapti. 45 million tushyapti shu yer. Tunkasini beradi, qatir berish xizmati o'zimizdan bo'lyapti. Pranton hamma o'rni qatib beramiz sumkalarini ham. Material bizlar. Material faqat temiri qo'g'irg'asi bizdan bo'ladi. Uni ichiga usta haqqi, elektrod, bari hamma ketadi. Shunday aka. Hozir eniga 11, uzunasi 30 metr. Ha, eniga 11, uzunasi 30 metr aka. Skalat bu. Endi boshqa ishlarimiz ham ko'p, endi vaqtimiz chegaralangan aka. Xudo xolasa mana shu mahallalarim endi yo'q. Keyin bu balki bitta qilamiz ekan yana xudo xohlasa yoniga qilamiz bitta. Xizmatlar uniki bo'ladi bo'ladi. Ha, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'yicha. Qoraqalpog'iston, farqi yo'q, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo, asosan ishimiz Samarqandda. Samarqandda ish ko'p. Sog' bo'lasizlar. Qadrli obunachilar, qisqagina ma'lumot berib o'tyapmiz. Albatta, yana ham ma'lumot uchun ekranda nomlarga aloqa chiqarasizlar. Manzilni aytib o'tdik, akalarimiz kelishilgan narxlarda qilib beradi do'stlar. Ilyaros kanalidan ko'rib murojaat qilyapmiz, xolos. Xolos, skidka bonuslarda qilib beradi.
Hamma materiallar o'zlaridan do'stlar mana kontender mahsulotlardan. Juda chiroyli chiqarishyapti. Bemalol bog'lanib, xizmatlaringiz bo'lsa, bog'lanib ma'lumot olishlaringiz mumkin yoki taklif qilishlaringiz mumkin, do'stlar. Sizlarga ko'rsatib, narxlarni aytib o'tyapmiz. Bizni qo'llab turingizlar do'stlar, kanalga like bosib, sizni qiziqtiradigan videolarni xudo xohlasa yana chiqarib boramiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.